O'zbekistonda suv arzon deganmiz, suv tekin deganmiz akalar, qaranglar. O'zimizning vodiyli akalarimiz shu laboda orqasiga salafon qo'yib, shogirdlar maza qilib cho'milsin deb turib, mana shunaqa mini basencha qilib qo'yishibdi. Yana bitta afzallik qulaylik tarafi, sizlarda bittadan like bosadigan bo'lsangiz, O'zbekistonda bilasizlar, suv arzon, suv tekin narxda bo'ladi. Bundan tashqari qaranglar, darvozaga sachmay qo'yavering. O'zbekistonda 12 ta viloyatiga dastavkasi, ustanovkasi mutlaqo bepul. Alohida pul olinmaydi, faqat kvadratiga pul to'laysiz. Xohlasangiz, mana shunaqa eng so'nggi fasondagi o'sha polirovkali darvoza deysizmi? Yer yong'oqmi? Undan tashqari ko'rib turganlaringizdek reshotkali, ya'ni istalgan turdagisi bor. Eng arzoni 550 ming so'mdan kvadrati boshlab 2,5 million so'mgacha. Mana shu ko'rib turganingiz ham $200 boshqa iste'mol tarmoqlarda sotiladi. Lekin Bateyus aka 2 million so'm qilib beraman. Nimaga desangiz, alohida joyga patta pul to'lamaydi. Chunki ishlab chiqarish uyini o'zini oldida, temirlari ham ko'rib turganingizdek, o'zini svoy огород bo'ladi. Alohida olib kelib, logistikasi yo'q. Hamma yo'q o'zida bo'lgani uchun aka arzon qo'yib, tez-tez sotsam bo'ldi deb. Sizlarda bittadan like bosib qo'ysalaring, biz hozir ustidan to'liqroq ma'lumotni, narx-navolarni bilib o'tamiz. Ana akalar ustani o'zidan olib beraman dedim. Asror aka, Xormay aka, charchamayapsizmi? Tuzyapsiz aka? Birinchi bo'lib o'sha trendda bo'lgan darvoza haqida gapirib bersangiz. Qanaqa qiyin bo'lmadimi aka? Narx-navolari, listlari bitta gapirib bering aka. Xo'p, buni 2 qavat bo'lgan, 1.8 list 2 qavat bo'lgan, shumkali qilingan. Shumkali. Xo'p, buni profillarini 6x6 profildan qilib berganmiz. Yonnorliklari 6x6 nima? Qo'rg'a profili 6x6 profildan bo'lgan. Darvozamiz 1 kvadrat 2 millionga tayyorlab berganmiz buni. 1 kvadrati. Polirovkalarigacha bo'lgan bu darvoza. Ya'ni bu tayyor aka. Ha, bu quriladi. Endi rochkalari qo'yilgan, rochkalari bor, rochkalar qo'yilgan yo'q. Toshingga chiqib ketadi bugun, xudo xohlasa. Borganda keyin o'rnatilsa kerak. Albatta, rochka shunaqa. Xudo xohlasa aka, sir bo'lmasa, necha pulga tayyor bo'ldi masha aka? Iminni aniq summasi esimda yo'q, shu oldi kraskasini o'ziga 4-5 million pul ketdi. 4-5 million. Kraskasini o'ziga. Polirovkalari bilan birga 4-5 million o'zi ketdi. Mashalloh. Akalar, havas qilganlar bittadan like bosing. Bu darvozaning eng qimmat laklaridan seçilgan. Eng qimmat. Chunki kraskalari ham o'sha hammasiga bitta devo kraska, lekin bunga eng originallar ishlatilgan. Undan tashqari mehnati ham og'ir deyshadi aka. Buni bitta tekis narsalarga hushyor bo'lish kerak-da. Tekis silliq narsada endi bu. Hozir hech narsasi yo'q mana. Lekin uzoq yil xizmat qiladigan darvoza. Xo'p, aka, buni gaplashib o'tdi. 2 million so'mdan qilib beradi. Yonidagichi aka? Bunimiz o'sha high-tech fason birinchi chiqqan trendlaridan, haligacha trenddan tushgani yo'q. Ya'ni skromniy aka. Skromniy. Bu darvozamizni 1 kvadratni 1.250 mingdan tayyorlab berganmiz aka. Yana xalqimiz uchun yana shu narxda tayyorlab beraveramiz. 2 qavat bo'ladi bu ham. Mana bu joylar ham 2-qavatga kiradi. 1.8 listda 2 qavat bo'ladi. 2 qavatda aka bu. Mana bu ham endi 2-qavatga kiradi, u ham endi lazda o'yib tushiriladi. O'sha material ketayotgani uchun bu ham 2-qavatga kiradi. Undan tashqari aka xolasa tevasini gulli, xolasa teshik qilib guldozini ham qo'yib beraveradi, ochiq ham qilib beraveradi. Bu nech puldan bo'lyapti 2 kvadratda? 1.250 mingdan tayyorlab beraveradi. 1.250 ming so'm. 1.300 mingdan tayyorlayotgandik. Bu mana shu darvozani 1.250 mingdan kvadrat kattaligiga, buni yana tepasi bu eni bo'yi 4.30 razmerda bo'lganda, eni ham 380 razmerda bo'lgan. Mayli, xalqimiz uchun yana shu narxda 1.250 mingdan tayyorlab beraveramiz. Qaranglar, 1.250 ming so'mdan ishlab chiqaruvchini xonadon, mana bu o'zlarining uylari, bu mana yon ko'rib turganlaringlar o'sha ishlab chiqaruvchi sex, temir, hamma apparatlar o'zlarida bo'ladi. Ya'ni bozorga alohida, joyga arenda to'la, unaqa yo'q. Bari o'sha qarindoshlar bilan birga ishlashadi. Narxlar mehnatiga yarasha arzon. Ya'ni 500 ming, 3 million, 4 millionlik darvozalar yo'q. Eng arzoni ham 6 million, 7 million bo'lsa kerak, arzon darvoza. Lekin xizmat qiladigan darvoza. Ya'ni o'sha aytib o'tganimizdek, puliga yarasha, hali bitta sezonda kraskalari ko'chib, qo'yib yorib degan narsalar bo'lmaydi, xudo xolasa. Endi o'sha bu yer yong'oq fasonimizni ham bitta gapirib bersangiz aka. Bu o'sha aksiyaga qo'ygan darvozamiz. Nolasam zakazga 950 mingdan tayyorlayapmiz. Bu 330 ga eni ham, bo'yi ham 330 joyga tushadi. O'zi zakazga 10 million atrofi tayyorlanadi. Lekin xalqimiz uchun 7,5 millionga shu 330 joyga tushadigan bo'lsa, biz xalqimiz uchun beramiz, faqat vodiy bo'ylab dastavka ustanovkasini qilib beramiz. Bo'ldi. 7,5 million shu turish.
O'zi 10 millionlik narsa. O'zi 10 millionga tayyor bo'ladi. Bu necha qavat aka? Bir qavatmi bu? 2 qavat. 2 qavat. Nechilik listda bo'lgan aka? Birinchi qavat 1.8lik listda bo'lgan, ikkinchi qavat 1.1lik listda bo'lgan. 1.1 shumkali bo'lgan. Shumkali bo'lgan. Ya'ni tushib qolsa 7,5 million so'mga akalar maksimal telefon qilinglar, tarqatinglar. 9 million 10 millionlik darvozani 7,5 million so'mga aksiya tushgan. Faqat razmeri tushib qolsa bo'ldi. 330 ga 330. Yonidagicha aka. Bu zakazga chiqib ketadigan darvoza, buni ham 1 kvadratini 950 mingdan tayyorlab berganmiz. 950 mingdan tayyorlab berilgan. Bir xil material, bir xil narsa ishlatilgan. Aha, bo'ldi. Bu yonimizdagi iPhone fasonmida aka? Bu high-tech fasonda shtampovka varianti. Aha. Buni 700 mingdan tayyorlab berganmiz kvadratini. Profillari 6 ga 4 1,5likda ishlatilgan, listlari burchlik bo'lgan, nejavikalar qo'yilgan. Bittagi hamma darvozamiz tagida 8lik shivillari bo'ladi. Yondorilliklari kelishilgan holatda xohlagan qo'yib beraveramiz. Xudo xohlasa narxi o'zgarilmaydi. Yondorilliklar bo'lsa 8 ga 8, 10 ga 10 farqi yo'q. Narxi o'zgarilmaydi bizda. O'zgarmaydi. Qaranglar 700 ming so'mdan kvadrat chiqadi, lekin yangi uchastkaga chiqqanman, arzonroq darvoza desangiz 550 ming so'mdan ham kvadratni shtampovka yasab berishadi. O'sha 09 likda bo'ladi, adashmasam, 1.09 likda bo'ladi. Xudo xolasa u ham garantiyali bo'ladi, faqatgina listi yuqoriroq bo'ladi. Endi bularda list qalinroq, shumkali bo'ladi, o'shaning uchun narxlari shunga yarasha qimmat. Undan tashqari ko'rib turganlaringdek, mana shunaqa taraq fason deyilardi bizda. Shunaqa taraq fason ham bor ekan. Bu taraq fason o'zi ham skromniy, o'zi skromniy odamlar zakaz bergan. Buni oldi ham, orqasi ham 1.8lik listda 2 qavat bo'lgan ponni shumizolyatsiya qilingan. Hattoki mana bu qo'yilgan profil 2 chaspaklari ham 1.7ligini ishlatilgan qalinidan. Aha. Ko'rib tursalar. 1 kvadratni 1.300 mingdan tayyorlab berganmiz buni zakazga. Nech puldan? 1.300 mingdan. 1.300 ming so'mdan 1 kvadrat tayyor bo'lgan aka. Aka buni yonida kesaklari bo'ladi? Ha, bu yerda endi hozir qo'yib bo'lmaydi. Bu yerda profillari tagida aytyapman, hamma darvozani tagida shivillari bo'ladi, yondorilliklari istalgan turda qilib berilaveradi. Ha, qilib berilaveradi. Ya'ni balki iloji bo'lmagan qo'yganing uchun, shuning uchun yondori ham hammasi zakazda, bu yerda taksiga darvoza qo'ygan hamma zakaz. Mana bugun men Safiyaga kechqurun Toshkentga olib chiqib ketamiz. Orqangizdag'ini hozir siraz bugun quriladi. Mana ertaga quriladi, mana indinga quriladi. Ya'ni hammasini egasi bor. Bor. Xudo xolasa akalar sizlarga ishlab chiqaruvchini xonadonidan, shunaqa bozordan ham va sexdan ham va xonadonidan olyapmiz. Maksimal tarqatib yuboringlar. O'zimizni vodiylik ustalar bilasizlar, hozirgi paytda darvozada nomerlarni olib ketishyapti. Ko'rib turganlaringiz istalgan turdagi darvozalarni yasab berishaveradi. Siz xohlaganingiz, uyingizga, ko'yingizga qaysi tushadigan darvoza bo'lsa, rasmi bo'lsa, tashlab beradigan bo'lsangiz, uni ham yasab berishaveradi. Unisi ham muammo yo'q. Ko'rib turganlaringdek materiallar, xomashyolar hamma yo'qlari o'zida. Bas hammasi yangi bo'ladi. Bemalol aloqaga chiqinglar, xudo xolasa garantiyali. O'zbekiston bo'ylab dastavka ustanovkalari bor. Faqat vodiy bo'ylab adashmasam mutlaqo bepul bo'ladi. Tog' ortiga, voha tomonlarga kelishilgan narxlarda aka. Ustanovka dastavkalari bor. Bemalol aloqaga chiqadigan bo'lsangiz, chiroyli narxlarda yetkazib berishadi.